Assalomu alaykum, Osiyo fasadniy plitka ishqibozlari. Mana Osiyo fasadniy plitkalarimizda 3D ko'rinishdagi mana молочный, mana shoplari, мокрый svetasi juda chiroyli chiqqan. Mana shu, mana sokillari, sokillari. 130-35 kvadrat atrofidagi g'ishtlarimiz. Mana reykasi, reykalari. Mana tunukasi, laki, hamma joyi, hamma narsalar bilan chiqib ketyapti. Komplekt samarezlarigacha Toshkent shahar Qo'yliqqa chiqib ketyapti. Mana reykalari ham sifatli reykalar. Kimki fasadniy plitkaga qiziqish bo'lsa, pastda nomerga aloqaga chiqarasizlar. O'zbekiston bo'yicha kelishgan narxlarda dastavka qilib jo'natib beraveramiz. Ustalarni ham jo'natyapmiz Qo'yliqqa. Bu biznesga qiziqqanlarga qoliplar ham ishlab chiqaramiz. Har xil turdagi qoliplarimiz bor. Bizning manzil Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani. Yotoqlova kelib o'rganib ketishlari mumkin. Sifatiga bir baho berib qo'yasizlar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Pastda YouTube kanal, Instagram, TikTok barcha kanallar nimalar turadi, kirib bo'lgan joylar, bitgan uylarni ko'rib chiqishlari mumkin. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.